Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men Iftixor Abdurshid. Bugun seshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatında bo'lsin. Uyg'ur faoliyatchi İdris Hasan Amerika hukumatining yordami va Dunyo Uyg'ur qurultiyi yetakchiligidagi kishilik huquq tashkilotlarining tirishchanligi natijasida oxiri Marokash turmasidan chiqib 14 fevral Amerikaga yetib keldi. Muhaciratlik Uyg'urlar buningdan suyunib, Facebook qatorli har qaysi ijtimoiy taratqularda bu xush xabarni ko'plab ham bahrladi. Bu haqda dastlabki xabar bergan Dunyo Uyg'ur qurultiyining oliy maslahatchisi va Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat apandi İdris Hasanning oldiga chiqib qizg'in kutib olgandan keyin o'zining Facebook hisobida yo'llagan uchurida mundaq deb yozgan. 3,5 yildan beri Xitoy hukumatining besim bilan Marokash turmasida tutib turilayotgan qarindishimiz İdris Hasan uzun va izchil tirishchanlik natijasida Amerikaning munosabatlik organlarining yordam bilan bugun turmadan qo'yib berilib, sog'-salomat Washingtonga yetib keldi. 3,5 yildan beri Xitoy hukumatining besim bilan Marokash turmasida tutib turilayotgan qarindishimiz İdris Hasan uzun va izchil tirishchanlik natijasida Amerikaning munosabatlik organlarining yordam bilan turmadan qo'yib berilib, sog'-salomat Washingtonga yetib keldi. İdris Hasan Marokash davlat xavfsizlik xodimlari tomonidan 2021 yil 7 oyning 19 kuni Marokashning Casablanca aerodromida qo'lga olingandan keyin shu yerdagi bir turmada tutib turilgan bo'lib, yillardan beri Dunyo Uyg'ur qurultiyi va xalqaro kechirim tashkiloti qatorliq ko'plagan tashkilotlar Marokash hukumatidan İdris Hasanni turmadan qo'yib berishni talab qilib kelayotgan edi. Tayland sot mahkamasi 14 fevral juma kuni sot ichib, 11 yildan beri Taylandda tutib turilayotgan 43 nafar Uyg'urni qo'yib berish to'g'risidagi arizini ko'rib chiqishga boshlagan. O'tgan juma kuni Janubiy Bangkok jinoiy ishlar sot mahkamasida ochilgan sot Uyg'ur tutqunlarining advokati Chuchart Kanpayning bu yil 29 yanvar ushbu Uyg'urlarning ko'chmanlar qonuni bo'yicha ayblanib, yetarli qamalganligi, ularning qo'yib berilish kerakligi haqida Tayland sot mahkamasiga sungan arziga asosan ochilgan. Bu Xitoyning ziyonkashligidan qochib chet elga panoh tortib chiqqan, ammo Taylandda tutilib qilib, hozir qadar qamoqda yetayotgan mazkur 43 Uyg'urning qo'yib berilishi haqidagi arizining tunji qatim Tayland sotida qarab chiqilishidir. 43 nafar Uyg'urning qo'yib berilishi haqidagi bu ariz o'tgan oyda Tayland hukumatining bu Uyg'urlarni Xitoy qaytarib bermoqchi bo'layotganligi haqida xabar tarqalib, muhaciratlik Uyg'urlar kishilik huquq tashkilotlari, Amerika hukumati, BDT Musafirlar Oliy Mahkamasi va G'arb siyosatchilarining alayda diqqatini qo'zg'ashdan keyin sunilgan. Ma'lum bo'lishicha, juma kundagi sotqa tutqunlar qatnashtirilmagan bo'lsa-mu, ammo tutqunlarning advokati Chuchart Kanpay, Avstraliyada turishliq Dunyo Uyg'ur qurultiyining vakili Baxtiyor Bera va Shvetsiyada turishliq mustaqil tadqiqotchi Nerola Alimani o'z ichiga olgan 3 shohid guvohlik bergan. Erkin Osiyo radiosi qarmog'idagi Benar xabarlarining 14 fevral Bangkokdan bergan xabarda qayd qilinishicha, sotda advokat Chuchart Kanpay mundaq degan. Tutqundagi bu 40 necha Uyg'ur Xitoyda jinoyat sodir qilmagan. Ular Taylandga chegaradan qonunsiz kirishning jazosini o'tab bo'ldi. Ammo ular 11 yildan ortiq vaqtdan beri intayin nachar sharoitda tutib turishga bardoshlik berib kelmoqda. O'tgan oyning boshlarida Amerikadagi Hammiga adolat nomli kishilik huquq tashkiloti Taylanddagi Uyg'ur siyosiy panohlanuvchilaridan erishgan uchurlarga asosan Tayland hukumatining bu Uyg'urlarni jadval to'shqizishga majburlab Xitoyga o'tkazib berishning tayyorligini qilayotganligidan xabar topganligini e'lon qilgan. Bu xabar xalqarada nihoyat tezla Uyg'urlarga ko'ngil bildigan har qaysi taraflarning alayda diqqatini qo'zg'agan. Bu sud Tayland hukumati bu Uyg'urlarni Xitoyga o'tkazib berish plani yo'qligi, ularni bir taraf qilishda xalqaro qonunlarga amal qiladiganligini qayd qilsa-mu, ammo Dunyo Uyg'ur qurultiyi boshchiligidagi kishilik huquq tashkilotlari ularning taqdiridan yanada andish qilayotgan bir paytda o'tkazilgan. Sotda arizdorlarga vakolatan da'vogar sifatida hozir bo'lgan ham guvohlik bergan Baxtiyor Bera, sotda Tayland ko'chmanlar idorasining bu Uyg'urlarni 10 necha yil intayin nachar sharoitda tutib turishda Tayland qonunlariga xiloflik qilganligi ariz qilinganligini bildirdi. Baxtiyor Beraning 14 fevral sotdan keyin Erkin Osiyo radiosiga bergan uchurda ma'lum bo'lishicha, u sotda Uyg'ur tutqunlarining bu jarayonda kamsitish xarakterlik muomalaga uchirganligi haqida guvohlik bergan. Navbatda sotqa G'arb ellaridan 11 davlatning Bangkokda turishliq elchixonasining diplomatlarining ko'zatkichi sifatida qatnashganligi qayd qilinmoqda. Sotda shohid sifatida guvohlik bergan mustaqil tadqiqotchi Nerola Alima bu 43 nafar tutqunni o'z ichiga olgan Uyg'ur musofirlarining ko'pinchisi burun oddiy dehqon yoki ushshoq tijoratchi bo'lganligini bildirib, ularning chet elga qochish sabablarini tushundirgan. Nerola Alima mundaq degan: ularning eng asosiy inson huquqlari sistemli holda tartiblangan. Ularning xohlagancha kiyim-kechak kiyish huquqi, tasdiqdan o'tmagan o'qishliqlarni o'qishi
hökumətning kontrolluqsuz telefon işletiş huquqlari inkar qilingan. Ularning kundalik hayoti hökumət belgilagan chidg'usiz kontrolluq cheklimlar bilan bo'g'ilgan. Uning ko'rsatishicha, minglagan Uyg'ur mushundaq sharoitda odam bedikchilik yo'llari bilan Xitoydan qochib chiqqan ekan. Sotda Nerula Elima bu Uyg'urlarning Xitoy qaytarılsa bo'lmaydiganligi, Xitoyning Uyg'urlar qilayotgan ziyonkashligi xalqaro organlar tarafidan tafsiliy xotirlanganligini bildirgan. U mundaq degan: "Shunga Taylanddagi Uyg'urlar Xitoy qaytarılsa bo'lmaydi. Ularla emas, ularning yurtida qolgan urug' tuqqanlari, qo'shnilari va do'stlarimi bu sababli qattiq qiynash va ig'ir jazoga yo'liqishi mumkin. Men bu delo ustida izlanayotgan bir tadqiqotchi bo'lish sifatim bilan ularning biror jinoyat sodir qilganligiga doir inovatli hech qanday isbot ko'rmadim. Ma'lum bo'lishicha, shu kundagi sotda mazkur 43 Uyg'urning delosi qarta qaror chiqarilmagan. Sotchi sot qarorining 18 fevral kuni e'lon qilinganligini bildirgan edi. Bugun, ya'ni 18 fevral, Nerula Elima o'zining ijtimoiy aloqa vositalarida bergan uchurida Bangkokning Janubiy jinoiy ishlar soti 43 Uyg'ur qo'lga ilinganlarning delosi qarab chiqish talabini tasdiqlaganligini, sot mahkamasi tutib turishning qonunsiz yoki emasligini qaror qilish uchun sotning davomlashishining zarur ekanligini, sotning 27 martda ko'chmanlar amaldorini guvohlik berishga chaqirdiganligini bildirgan. 43 nafar Uyg'urning sotda guvohlik berish ehtimolligi bormi, taxi aniq emas. Sot mahkamasi barliq dalil isbotlarni anglagandan keyin tutib turishning haqiqatan qonunsiz ekanligini bayqasa, sotchining qo'lga ilinganlarni qo'yib berishga hukm qilish huquqi borligi bildirilgan. Benar xabarlarning qayd qilishicha, bu deloning advokati Chuchart Kampay agar sot bu arizni va shohidlarning guvohligini haqliq deb qaragan holatda bu deloni texmi tafsiliy tekshirishni buyurishi, shuningdek soqchilarni sotga chaqirish mumkinligini aytgan. Chuchart Kampay mundaq degan: agar tutib turishning qonunsiz ekanligi jazmlansa, sot mahkamasi Uyg'urlarning qo'yib berilishini buyurishi kerak. Shveysariya Federatsiya hukumati 12 fevral kuni Xitoyning Shveysariyadagi Tibet va Uyg'urlar qaratgan nazorat haqidagi cho'ng hajmli dokladni e'lon qilgandan keyin, bu dokladda o'tirib qo'yilganlar haqida Shveysariya matbuotlari bas-basda obzor e'lon qilib, Shveysariya hukumatini Shveysariyadagi Uyg'ur va Tibetlarning Xitoyning nazorati va tahdidga uchrashiga qarta hukumatning keskin chora-tadbir qo'llanishga chaqiriq qildi. Bu dokladda Xitoy doiralarining muhojirat jamiyatini murakkab texnik ishiltish, adliya sistemasidan foydalanish, bo'libmi chet el hukumatlarini topshirib berish shartnomasi orqali o'zlari tutishni plan qilgan asli Xitoy fuqarosi kishilarni qaytarishga zo'rlash, soqchi punktlarni qurish orqali parokanchilik selish, qo'rqitish va nazorat qilish uchun qo'llangan o'xshamagan taktikalar haqida aniq ma'lumotlar berilgan. Dokladning Dunyo Uyg'ur qurultiyiga munosabatli qismida yana kishilarni Dunyo Uyg'ur qurultiyiga munosabatli uchur faoliyatlarini rasmga tortish, buning munosabatli uchurlarni avatishga zo'rlash qatorliq vositalarni qo'llanganligi misol qilib tilga ilingan. Dunyo Uyg'ur qurultiyi Shveysariya Federatsiya hukumatining bu dokladini qarshi olgan bo'lib, bu haqda maxsus bayonot e'lon qilgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Turg'unjon Alovdin apandim bu haqdagi ko'z qarashini o'rtoqlashib mundaq degan: Shveysariya hukumatining yaqinda e'lon qilgan Shveysariyada yashayotgan Uyg'urlarning Xitoyning chegara halqigan bostirish siyosatiga duch kelayotganligi haqidagi dokladi nihoyatda muhim bir doklad. Chunki Xitoy hokimiyati faqat Shveysariyada emas, butun dunyoning hamma yerda yashayotgan Uyg'urlarni har xil shaklda ba'zilarini tahdid orqali bo'ysundirmoqchi bo'layotganligini, ba'zilarini har xil hiyla-nayrang aldash orqali ularga iqtisodiy manfaat yetkazish orqali aldayotganlikdan iborat bu Xitoyning chegara halqigan bu bostirish siyosatiga qarshi e'lon qilingan bir doklad. Boshqa davlatlarning shu Shveysariya hukumatidek Xitoyning chet ellik Uyg'urlarga qarshi elib berayotgan chegara halqigan bostirish siyosatlariga qarshi siyosat qo'llanishini va bu Xitoyning elib berayotgan bu siyosatning oldini olishi, to'sishi, shu yerda yashayotgan Uyg'urlarni qo'g'dishi va shunga o'xshash bayonotlarni e'lon qilishi orqali Xitoyning bu razil abtibashirsini ichishi bu hamma demokratik davlatlarning majburiyati. Bu doklad haqida Shveysariyaning davlat radio televiziyasida ilib berilgan suhbatda Dunyo Uyg'ur qurultiyi yoshlar komitetining mudiri va Shveysariya Uyg'ur jamiyatining raisi Rizvana Ilham nurg'un Uyg'urlar bundaq vaqtda o'zini butunlay yolg'iz his qiladi. Shveysariya Xitoyning bu davlatdagi Uyg'ur va Tibetlarni bostirishni taxim izchil tekshirishi va Xitoyning qilmishiga qarta qat'iy pozitsiya bildirishni umid qilamiz. Bu jazolashni o'z ichiga oladi deb hukumatni taxim konkret chora qo'llanishga chaqiriq qilgan. Shveysariya Federatsiya Kengashi torbitida e'lon qilingan Xitoyning chegara halqigan bostirishiga munosabatli bu dokladda Xitoy hukumati siyosiy panohlik degan bir qism kishilarni siyosiy panohlik bosqichida tahdid,
aldash, psixikalik besim qilib o'zlariga ishlashga va uchur yetkazishga majburlaydi deb yozilgan. Bu doklad navbatda Yevropa davlatlariga nisbatan tunji e'lon qilingan Xitoyning chegara halqigan bostirishiga munosabatli doklad bo'lib, Dünya Uyghur Qurultayının tashqi ishlarga mas'ul muavin raisi Zumratay Erkinmo bu doklad haqida to'xtalib mundaq degan. Bu Shveysariya hökumətinin aldınғы hafta çıxarğan doklati tunji qitim Uyğurlar və Tibetlərə qarşı chegara halqıgan bastırış siyasəti toğruluq çıxarğan bir məxsus bir doklad Avropanın içində. Bunun içində Shveysariyada Uyğurlar və Tibetliklərinin Xitay hökumətinin qanday hücumlarga uçraydiganlığı və bu hücumlarni qanday şəkildə qıldıganlığı, məsələn digital şəkildə bolsun yoki oiladagi tuqqanlar orqali təhdid qilish usulida bolsun yoki bo'lmasa shu WeChat, WhatsApp, TikTok degan formalardan foydalanib uchur axborotlarni yig'ib anonimkin təhdid qildiganligi to'g'riliq butunlay dokladga yozilgan ekan. Uningdan sirt albatta bu yerda bizning tunji qitim anglishimiz emas, ammo bu muhim nuqta. Shveysariyadagi Uyg'urlarning siyosiy faoliyatlari bo'lsin, madaniyat faoliyatlari bo'lsin, jamoat faoliyatlarining ichidan shpionlar orqali uchur axborot to'plash, Dunyo Uyghur Qurultayi ataydan tilga olib, shu Dunyo Uyghur Qurultayining aloqador har qanday uchurlarni to'plab, buni Xitoy organlariga, Xitoy saqchilariga avatish, shu nuqtasini bakka Shveysariya hökuməti özü bunu tunub, shu təhdidlərə uçrayotgan Uyğurlar, Tibetliklərni qoğdaş məcburiyyəti bağlığını əskartib elibdi. Demək, bu aldığımızdakı günlərdə bütünlay dünyada, Avropanın içində və yoki shu xalqaro səthində bunun qanchalik muhimligini ifodaləydi. Mazkur dokladning e'lon qilinishi Shveysariya matbuotlari va Shveysariya siyosiy qatlamida qattiq qo'zg'olon qo'zg'agan bo'lib, bu doklad yolg'iz Shveysariyadagilar emas, balki butun muhojiratdagi Uyg'ur va Tibetlarning konkret ahvolini yoritib bergan. Bu dokladda Shveysariyadagi Uyg'ur va Tibet aholisi ko'z tutilib analiz qilinib, Xitoy hukumatining fitna ig'vo va qo'rqinch paydo qilish orqali muhojiratdagi Uyg'ur va Tibet jamoatini bo'lish va parchalash ekanligi ko'rsatilgan. Hörmətli ko'rurmanlar, yuqorida diqqətinizə kunlik xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Kelər qitimliq sanımızgacha ko'rishgacha aman bo'lgaysizlar. Stansiyamizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.